59955 va Roblox bola yangi o'yinchimiz. Sizlar so'radinglar. Так, qishloq nomer o'tirguchi. Так, man ishni tugatdim, uyimga ketaveraymi? To'xta, sanga javob beraman. Yo'qmi? San yoz be. Jamir, ketaveraymi? To'xtang, to'xtang, to'xtang. Telefonim bor. Mana siz nima ekan? Yo, to'xtang. Samsung. Ha, bering, bering. Samsung bilan man Samsung. Ha, mana pulingiz. Ya'ni u 63 ming. Ha, bugungi ishingiz. Man ketaveraymi, Jamir? Mana. Bo'ldi, bo'ldi. To'xtang, men ham ketaman. To'xtang, jo'ralashib ketamiz. Hozir din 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 din. Hozir gaplashaylik. Ha, xotin. Xo'p. Ha, o'rtoq. Xo'p, bo'pti. Tik. Nima yerga o'tirishdi? Ana samoxona bo'pti. Nima bo'pti? Samoxona kimnidir yonib ketdi. Bilmayman. Jim bu, bul ururmi? Ketdikmi? Aytmay dedim men. Balahmaydi. Jamma ketdik. Ketdik. Qani siz? Mana markazga yurib. Qishloqda ham yoritib qo'yish kerak ekan mana o'rtalarini. Ketdik, janob mer. Ketdik. Okey, mana yoqda ham to'g'rilab qo'yuvdi oldin. Knyaz. Okey. Tak, birinchi qishloq men o'zimga uyimga. Uyimni ham borishim kerak. Uyimni Uyim anaqa. Moloq qo'ymayman. Mani uyim-ku bu. Men uyim. Ha. Men uyim. Yo'q. Ha, mana mani uyim tentak. Men uyim. Ha, bag'mi? Da, mana mani uyim tarqalyapti. Okey. Ha, mana Men yo'q, telefonim bor. chunki baqa bitta olmash. Men yasay undan ko'ra. Ha. Mana yamonchi balkonchamiz bor. Mana просто xonai joyi. Bag'larda hali mehmon o'zi. Sizlar? Men mehmoni bo'laman ertaga. Erta janob mer kelishi kerak mehmon. Okey. Uxlabsan yana. Yomon ko'rib. Yana uxlasan. Yaqin. Tak. Men ketdim. Hozir bitta chiqay janob qani ekan. Men bo'laman ya. Qarabsan. Assalomu alaykum, janob, betim yuvib kiribdi. Ey janob. Assalomu alaykum, janob. Uyda bilan salom. Janob, yuring ochiq havoga, janob, uchinchi qavatga. O'sha Xudo xohlasa uyimni ham qurib oldim. Sizni birdan uyim sig'madi. Ikkita, yana ikkita sotdim. Siz Tamam. uni biraz joylabsan. Ha, janob, men ketdi ishga. Hali pulimni ham hisob qo'ymabman. Ulayman. Pulim 63 ming. Pastda birinchi etajda pishaychi. Birinchi etajda Ikkita telefon bo'lmaydi. Kecha pulingizni berish ishimga chiqib ketibdi. Berdingiz? Telefonlar pulini 5 5 5 26ni. Men ishxonada bo'laman. Mana skelet tizma. O'ldirma demoqchi edim. Ha. Men Zombi ham bu holda aslahasi bor. mayli. Eshigimni quplab chik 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 chik. Bo'ldi, quplab ham oldik. Mana kimni uyi? Mana bitta ko'rib chiq. A, biz o'z eski uyimiz. To'g'ridan ham ko'rib chiqaylik. Qaysi? Daraxtlar ikkitali. Va mana yaxshi-yu. Mana yoqqa yotoqxonalari agar yomg'ir yoqqan paytda. Yomon yo'g'in. Yana kreativ modini ham berib. Bitta yo'l. Man jonsiz yuribmiz senga. Biz o'zi nimaga jonsiz? Hamaylim. Ha, kechagina kreativ go'st qilib berdim. Jamer, bunaqa. Qaqqa. Bunaqa. Manadan tushadigan joyimiz qolib qolibdi. Endi manadan tusholmaymiz. Qayda? Mana manadan. Manadagi bitta blok buzilib ketdi. Oh, qo'yib qo'yadi. Okey. Sirli joyimiz ham to'yib qo'y. Zaten yo'lak bor kanalizasi. Bu yoqda reels va qandaydir blok. Okey, javob ber bilan. Buzdan joyingni to'g'rilab qo'y. To'g'ri qo'y, javob bering erkak shunaqa. Man seni nimaga pul beraman? Javob bering erkak. Baqirmang. Mana chekkinam tiqilib qolibdi ukamchi. Sen ishdan bo'shatishimga Mana ana yashaganman, yarashganman. Rasam yaram yana. Sen nimaga pul beraman? Qiziq menga. Okey, bu uy Mana şeylar. Ochiq. Mana buzib taylaman. Ishimga ham borishim kerak o'zimni kutib. Ishdan bo'shatib yuboraman bularni. Mana kimniki odam ko'chib ketdi Mirojog'i. Ha? Mana kimniki? Yangi odam, ha, yangi odam ko'chib ketdi. Ronaldo, Ronaldo. O, mam. Telefon qil menga. Ya, a, Aliya Zamir. Olim tez yetib kel. Vaziyat. Mayli. Telefondan dam olmaydi. Ikkisi ham o'shatdi. Да, mana oddiy joy ekan. Так, layk bosib umumiy qurilish ishdan chiqmasin, bizni qo'llab-quvvatlash, shuncha videomiz chiqyapti. Nimaga video chiqmayapti? Chunki men kasal bo'lib qoldim. Да, to'g'ri tushundinglar, men kasal bo'lib qoldim. Ismini aytaver. Haqiqiy ismini. Yo'q. Ya biroq janoblariga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'ldi, hozir men ketdim ishxonaga. Jon Meridianga borib kelay. Qachon yetdi dedi. Tuxum. Nima qilyapsan? Jon o'yinchoq sotib oldim. Ye, jo'jalar chiqar ekan. Nima ishxonamga otyapsan? Bu yerda men Robloxdan, qani Robloxga bitta kirib chiqaylik. 99 minutda. Hali bu. Nima dedi? Ya bobom ismini aytib qo'ydi. Hamma xayr.